Shuningdek, Prezidentimizga tashrif davomida Samarqand davlat arxitektura qurilish universiteti binosida amalga oshirilgan qurilish bunyodkorlik ishlari haqida axborot berildi. Samarqand 1000 yillik shaharsozlik tarixini o'zida mujassam etgan shahar. Bu yerda har bir g'isht tarix, har bir inshoot san'at va ana shu qadimiy shahar markazida kelajak me'morlari, dizayner va muhandislar yetishib chiqmoqda. Samarqand davlat arxitektura qurilish universiteti tashkil etilganiga qariyb 60 yil bo'ldi. Biroq yillar davomida aytarli bir rekonstruksiya yoki yangi qurilish ishlari amalga oshirilmagan. Davlatimiz rahbarining tashabbusi va 2022 yil 8-noyabrdagi qaror asosida ta'lim muassasasi zamonaviy qiyofa kasb etdi. Bu yerda zamon talabiga mos va yangi ta'lim jarayonlarini tashkil etishga mo'ljallangan yangi bino barpo etildi. Bugungi kunda Samarqand davlat arxitektura qurilish universitetida 9000 ga yaqin talaba tahsil olmoqda. Zamonaviy ta'lim standartlari asosida 4 ta fakultet, arxitektura, qurilish, muhandislik, kommunikatsiyalar, qurilishni boshqarish fakultetlarida 40 ga yaqin yo'nalishlarda bilim ulashilmoqda. 6 qavatli yangi bino 4300 o'ringa mo'ljallangan bo'lib, nazariy va amaliy ko'nikmalarni o'zlashtirish uchun zamonaviy qulayliklar yaratilgan. Universitetimiz institut sifatida 1966-yilda tashkil etilgan bo'lsa, mana shu kungacha deyarli katta bir bunyodkorlik ishlari yoki yangi binolar bu yerda qurilmagan. Albatta bugungi kundagi zamonaviy mutaxassislarni, ayniqsa arxitektura, muhandislik sohalaridagi mutaxassislar yetishtirish uchun moddiy texnik baza juda katta o'rin tutadi. Prezidentimizning shaxsiy tashabbuslari bilan, topshiriqlari bilan universitetimizda shunday zamonaviy bugungi kundagi jahon talablariga to'liq javob beradigan va kelajakda mana shu eng yetuk muhandis, eng yetuk arxitektorlarni rivojlantirish va ularni tarbiyalashga sharoitlarga ega bo'lgan zamonaviy bino qurib bitkazildi. Universitetimiz jamoasi, talabalar nomidan prezidentimizga minnatdorchilik bildirishimiz kerak. Bu bizlarning ko'p yillik orzuyimiz edi. Ayniqsa bu yerda tashkil etilgan dizayn fabrikasi dunyoda mavjud shu nomdagi alyansga qo'shilish va uning imtiyozlaridan foydalanish imkoniyatini bermoqda. Hozircha bu dasturga 40 ta davlat a'zo bo'lgan. O'zbekiston esa 41-chi bo'lib qo'shilish arafasida. Esasiy maqsadimiz bu dizayn loyihasida talabalarımızda müstakil işleş için erkin icadi muhit yaratish bo'ldi. Çünkü bilesiz halkora rivojlangan üniversitelerde en mühim narsa talabalara müstakil işleş, erkin işleş için joylar ajratish. Buradaki maksat talabalarımıza global dizayn standartlarına mos, prototipleş ve dizayn merkezi yaratish. Keyingi maksadımız 2026 yılında bu dizayn fabrikası arkalı dizayn fabrikalarının global zincirine hüccet tapşırış. Prezident Mirziyoyev juda katta itibar verdi. Ötken hafta bilesiz urbanizasiya boyunca yeni bitta karar çıkarıp koydu. Yangi Axborot Resurs merkezimizde 500 mingdan ko'p kitap, ondan tashqari 400 ming elektron kitap var. Üniversitemiz 2022 yılından bu yan Science Direct, Savior Science, Science AI yani Science Direct'in suni intellekt bazasına hem ağza talabalarımız ve okutucularımız bunlardan elektron jurnallardan ve elektron kitaplardan bemalol foydalanadi. Universitetda milliylikni o'zida mujassam etgan bunyodkorlik ishlari sirlarini o'zlashtirish maqsadida zamonaviy arxitektura maktabini yaratish, ilmiy metodlar va ta'lim texnologiyalarini qo'llagan holda malakali mutaxassislar tayyorlash uchun imkoniyatlar kengaydi. Mana bunday zamonaviy laboratoriya fikrimizga misol. Universitetning asosiy maqsadi talabani mustaqil izlanishga va bilimlarini o'zlashtirishga ilhomlantirishdan iborat. Buning uchun yangi binoda barcha imkoniyatlar hozirlangan. Bo'lajak arxitektor va muhandislar nazariy bilimlarni egallash bilan birga uni amaliyotda qo'llashni o'rganish ham muhim ahamiyat kasb etadi. Talaba bino inshootlar barpo etilishida tuproq ishlaridan tortib temir beton konstruksiyalarining ishlatilishi va energiya tejamkor materiallarni qo'llash bo'yicha barcha tasavvurlarga ega bo'la oladi. Buning uchun zamonaviy mana shunday ko'rgazmali laboratoriya talabalar ixtiyoriga topshirilgan. Talabalarning har bir maketi kelajakdagi binoning kichik namunasi. Bu yerda g'oya qo'lga,
qo'l esa san'atga aylanishi mumkin. Azbek universiteti magistri sifatida bugun nimalar bilan mashg'ulsiz va oldingizga qanday maqsadlar qo'ygansiz? Nurbek aka, bugungi kunda aynan yurtimizda, yurtboshimiz tomonidan talabalar uchun, yosh olimlar uchun, ayniqsa bizdek yosh muhandislar uchun juda ham keng imkoniyat eshiklari ochilgan. Xitoy Xalq Respublikasi bilan favqulodda vaziyatlarda yog'gan yomg'ir suvlarini bartaraf etishni, ya'ni Samarqand shahar reliefidan kelib chiqqan holatda taklif loyihasini berdik va ular bu narsani nima dedi, xursand bo'lib birdaniga boshqa mavzularimiz muhokamada bo'lsa, bu loyihamiz birdaniga tasdiqlanib ketdi. Chunki ularni Xitoy Xalq Respublikasining reliefini oladigan bo'lsak, bizniki bilan o'xshash holatda bo'lganligi sababli aynan bizning grantimiz, xalqaro grantimiz tez fursatlarda imzolanib ketdi. Yurtboshimiz aytayapti, har gapida muhandis kerak, muhandis kerak, muhandis kerak deb aytadi. Aynan mana shu so'zlar bizga qanot bag'ishlab, yanada kelgusida harakat qilishimizga undaydi-da. Mana bunday universitetimizda mana bunday binoning qurib berilishi esa bu juda ham nima deydi, katta yutuq desak bo'ladi. Aynan ta'limga qaratilayotgan e'tiborning eng yuksak namunasi desak bo'ladi. Chunki biz faqatgina nazariy bilimlarga asoslanib qolgan edik ba'zi vaqtlarda. Lekin mana bu o'quv laboratoriyalari esa biz to'g'ridan to'g'ri biz aynan ushbu jarayonni ko'ra olamiz. Quvurdan qanday holatda o'tiladi yoki quruvchilar qanday quriladi, konstruksiya qanday. Undan tashqari mana ko'rib turibsiz, kutubxonamiz. 4200 dan ortiq adabiyotlar bu yerda jam bo'lgan. Bugungi kunda universitetning ta'lim sifatini oshirishda 120 dan ortiq ta'lim dasturlarimiz jahonning yetakchi oliy ta'lim muassasalari dasturlari bilan uyg'unlashtirildi. 30% ta'lim dasturlari optimallashtirildi. 70 ga yaqin ta'lim dasturlarimiz Turkiyaning nufuzli oliy ta'lim muassasalari dasturlari bilan moslashtirildi. Jahonning 30 dan ortiq davlatining 90 dan ortiq oliy ta'lim muassasasi va 20 dan ortiq xorijiy kompaniyalar bilan doimiy aloqalar o'rnatilgan bo'lib, shu yilning o'zida Xitoyning Hengda korxonasi bilan 4 million dollarlik investitsiya loyihalari amalga oshirildi. Shundan 1 million dollarlik jihozlar universitet laboratoriyalariga joylashtirildi. Bu laboratoriyalar respublikamizdagi olib borilayotgan yo'l qurilishi va bino inshootlarida qurilayotgan mahsulotlarni sifat ko'rsatkichlarini aniqlab, ularga sertifikatlar berib, foydalanishga topshirish haqida hujjatlar qilib berishga ixtisoslashgan. Chindan ham arxitektura va qurilish sohasi mamlakat taraqqiyotini aks ettiruvchi muhim yo'nalishlardan biri sanaladi. Samarqandning noyob me'moriy obidalari ushbu hudud qadimdan beqiyos arxitektura tajribasiga ega allomalar maskani ekanidan dalolat beradi. Ayni jihatlarni inobatga olsak, arxitektura qurilish universitetining dunyoda raqobatbardosh kadrlar tayyorlovchi, O'zbekistonning o'ziga xos shaharsozlik tajribasini yaratuvchi imkoniyatlari yaqqol namoyon bo'ladi.